Ketaver. Mana xudo xohlasa Texnobazar оптом склад imizga tushirish jarayonlari ketyapti. Yangi furamizda tovarlarimizni olib kelganmiz. Akkumulyatorlarni ham yangi holatda, xudo xohlasa, xarid qilishinglar bilan установка sini qilib beramiz. Yo'q, mashina bitta qo'yishimiz kerak, kattaroq. Baxt aka, bu skuterlar uchun kimga murojaat qilish kerak? Albatta Texnobazorga. Bizni lokatsiyamiz qaysi joyda bo'ladi? Telegram kanalida bo'ladi. Hammasini narx navosini, xudo xohlasa, lokatsiyalarimizni Lokatsiyalar. Telefon nomerlarimizni yozib, eng chegirma narxda qilib beramiz. Modeli, modeliga qo'y.